Kafel do'konga keldik. Aka, kafelarimizni ko'rdingiz, olib yuribsiz shuncha paytdan buyon. Boshqalarga ham tavsiya qilasizmi bizdan olishlarini? Ha, albatta tavsiya qilib qolamiz. Kafellaringiz yaxshi, ajoyib. Качество si juda ham chiroyli. Yetkazib berishlarida ham muammo yo'q. Sifatlari ham yaxshi. Eng muhimi, mana bunday kafelni o'zimiz jayda tilda aytganda qovun shaklda bo'ladi. Bu nimalari ham yo'q, juda ham yaxshi. Bu birinchi sort, yaxshisi, shu uchun. Ha, shunaqa. Mana bu tomonlarda esa матовый kafellarimiz joylashgan, juda ham ajoyib shaklda. Ko'rib turganingizdek. Kafellarning showroomlari kombinatsiya shaklda hammasi. Bu tomon полностью глянцевый lar joylashgan. Tegishli ishlatadigan buyumlarimizdan hammalari keltirilgan, mavjud. Gidroizolyatsiya deysizmi, двухкомпонент pistolet deysizmi, двухкомпонент li mana bunga o'xshagan silikonlarimiz, akfikslarimiz hammasi mavjud. Kelaverasizlar.